Huquqiy hujjat muvaffaqiyatga yetaklovchi xarita bo'lsa, ijro intizomi uning kaliti hisoblanadi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari 2020-yil 29-dekabr kuni parlamentga yo'llagan murojaat nomasida islohotlar samarasini har bir inson o'z hayotida his etish uchun hujjatlar ijrosini o'z vaqtida samarali ta'minlash lozimligini ta'kidlagan edi. Albatta, xalq manfaatini ko'zlab amalga oshirilayotgan bir-biridan muhim bu kabi tashabbus va takliflar qancha tez hamda tizimli hayotga joriy etilsa, natija ham shuncha yuqori bo'ladi. Joriy yilning 18-yanvar kuni prezidentimiz huzurida o'tkazilgan yig'ilishda amaldagi holat tahlili va bu borada ilg'or xorijiy tajribadan kelib chiqib samarali ijro tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha takliflar muhokama qilindi. Hozirgi sharhimizda prezident hujjatlari ijrosining yangi tizimi, uning mohiyati, ahamiyati tahlil qilinadi. Soat millari qanchalik aniq va tartibli harakatlansa, huquqiy hujjatlar ijrosi ham xuddi shunday intizomni talab qiladi. Boisi, har bir farmon, qaror davlat va xalq manfaatini ko'zlab qabul qilinadi. Ularning ijrosini o'z vaqtida sifatli ta'minlamaslik esa islohot va yangilanishlar shiddatiga tushov bo'ladi. Xalq noroziligiga olib keladi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari Oliy Majlisga yo'llagan navbatdagi murojaatnomasida islohotlar samarasini har bir inson o'z hayotida his etishi uchun hujjatlar ijrosini samarali ta'minlash lozimligini alohida ta'kidlaganda, asosan formal tusga ega bo'lib qolgan, natijadorlik sezilmaydigan amaldagi nazorat tizimidan voz kechish maqsadida Adliya vazirligiga qabul qilingan hujjatlarni mas'ullarga yetkazish, amaliyotda qo'llashga ko'maklashish va nazorat qilish bo'yicha yangi tizimni joriy etish vazifa qilib belgilangandi. Xo'sh, endilikda bu borada qay tartibda ish tashkil etiladi? Joriy yilning 18-yanvar kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan yig'ilishda aynan shu masala tahlil qilindi. Samarali ijro tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha takliflar muhokama qilinib, zar vazifalar belgilab berildi. Kun tartibidagi masala joylarda qog'ozda emas, amalda tizimli xalqqa prezident qarorlarini, farmonlarini yetkazib borish. Mana 4 yilda keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirish bo'yicha 2000 dan ziyod qarorlar qabul qildik. Lekin joyiga yetib borish nuqtai nazardan men murojaatnomada aytgan eng katta masalalarimdan biri qabul qiluvchi mana shu Qo'yipog'onadagi mahalliy hokimliklar, tarmoq rahbarlari shu qarorlarni bilimi bilan, ilmi bilan qabul qiladimi yo'qmi? Mana shu qarorlarning mazmun mohiyatini ayrim rahbarlar, o'rta va quy bug'un xodimlari to'liq tushunmayotgani oqibatida hozirgi tahlillarda 600 dan ortiq topshiriqlar ijrosi yakuniga yetkazilmagan. Misol uchun sog'liqni saqlash bo'yicha, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bo'yicha, oliy ta'lim, transport, suv xo'jaligi bo'yicha, davlat mulkini boshqarish sohalar bo'yicha o'zlari xabarlaring bor, vazirlarni o'zgartirishga majbur bo'ldim. Vazir o'rinbosarlari, davlat mulkni boshqarish rahbarlarini o'zgartirdik. Nimaga? Salohiyati yetmagandan. Qarorlarni eng quy ijrosigacha o'z vaqtida va tushunarli tilda yetkazib borishni ta'minlaydigan yangi tizim amalga oshirishimiz kerak. Prezident hujjatlarini eng quy bugun mas'ullarga yetkazadigan mazmunini tushuntiradigan ularni qo'llashga ko'maklashadigan amaliyotni yo'lga qo'yishimiz kerak. Endi har bitta qarorni viloyat hokimi qo'l qo'yishdan oldin qanday o'rgatish kerak? Necha kunda, qanday sohalar bo'yicha kim borib buni o'rgatadi? O'rgatmasdan quy pog'onaga tushirish man etiladi. Quy bug'un xodimlarini sohaga oid qabul qilgan har bir yangi qaror bo'yicha o'qitadi. Agar biz mana shu o'qitmasak, o'rgatmasak 600 ta bajarmagan qarorlar 2000 tadan bu juda meni xavotirga solayapti. Hozir zamon o'zgarayapti. Zamon talabi o'zgarayapti. Har bir qabul qilgan qarorni qanday qilib amalga oshiramiz, qanday o'qitamiz? Bizga pandemiya nimani o'rgatdi? Shartamas Toshkentga meni chaqirib, avora qilib. Mana VKS bo'yicha o'rganyapmiz. Murojaatnomamda aytgan televideniya, radio, roznomalarda prezident qarorlari hayotda va nazoratda rubrikasini yo'lga qo'yishlari kerak. Oddiy tilda qanday qilib bu qaror bajarilishi kerak? Bu qaror odamlarga nima manfaat olib keladi? Odamlarni qiynayotgan masala mana shu o'z. Qo'yipog'onadagi rahbarlarda birinchidan dunyoqarash o'zgarish kerak. Mas'uliyati o'zgarish kerak. Mana shunda natija bo'ladi. Gap u farmonni bajarishda emas, u tarmoqda o'zgarish bo'lishi o'zi mening maqsadim. Natijadorlik nuqtai nazaridan kerak bo'lsa shu farmonga yana nima qo'shimchalar qilsak,
Uşa farman halka yetib varıp icra noktaya nazardan amalda natice özgerdi. Bizge 2021 yıl bu sahada izlenmiş, organış boradı. Ochig'ini aytish kerak, so'nggi 4 yilda taklif etilgan shuncha loyiha, ilgari surilgan bir-biridan muhim tashabbus va tavsiyalar har bir tizimda so'zsiz bajarilganda natijadorlik bugungidan bir necha karra ziyod bo'ladi. Masalan, keyingi yillarda sohalarda keng ko'lamli o'zgarishlarni amalga oshirish bo'yicha 2000 ga yaqin farmon va qarorlar qabul qilindi. Agar ushbu hujjatlarning har biri band-band o'rganilib, ishchilik bilan hayotga tatbiq etilganda, joylarda foydalanilmay turgan qanchadan-qancha yangi imkoniyatlar yuzaga chiqardi. Islohotlar samarasini kelajakda emas, buguna his qilgan, hayotdan rozi bo'lgan yurtdoshlarimiz safi yanada kengayardi. Shuning uchun ham bugun 4 bosqichli samarali ijro tizimini joriy etish choralari ko'rilyapti. Studiyamiz mehmoni Adliya vaziri o'rinbosari Bahrom Qo'shqarov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahrom To'lqinovich, prezident hujjatlari ijrosining yangi tizimi nimalarga asoslanishi haqida gapirib bersangiz, bu borada o'tkazilgan o'sha yig'ilishda ham belgilab berilgan vazifalardan kelib chiqqan holda, marhamat. Hurmatli prezidentimiz bu masalaga alohida doim e'tibor berib kelganlar. Albatta, samarali va o'z vaqtida ijrosini ta'minlash o'sha islohotlarni garovi hisoblanadi. Shuning uchun mana shu yig'ilishda murojaatnomadagi belgilangan vazifani amalda qanday qilib ijrosini ta'minlash, qanday qilib bu yangi tizimni tashkil qilish masalalari muhokama qilindi. Ya'ni o'sha ijroga formal yondashuv baribir ma'lum bir miqdorda saqlanib qolyaptiki, mana shu ijroni haqqoniyligini ta'minlab bermayapti. Ya'ni biz o'sha qog'ozda bajarilishiga ishonib qolyapmiz. Shuning nuqtai nazaridan yondashuv prezidentimizni bezovta qilyapti. Ikkinchi muammolardan biri bu rahbar bo'ladimi, xodim bo'ladimi, uni o'sha salohiyatini yetishmasligidir. Hurmatli prezidentimiz alohida urg'u berdilar, mana shu o'rta bo'g'in, quyi bo'g'in mana shu ijro tizimida yaxshi ishlamayapti. Ijroni qilish uchun alohida ko'nikma kerak. Bunga yondashuv kerak. Ijroni to'g'ri tashkil qilish kerak. Ya'ni o'shandagina to'g'ri yetib borishi, to'g'ri tashkil qilinishi albatta bu hujjatni ijrosini ta'minlashda samarasini beradigan bir omillardan hisoblanadi. Hozirgi kunda zamonaviy yondashuvni talab qilyapti bu ijro tashkil qilish masalalari. Nazoratni elektron tarzda axborot kommunikatsiya texnologiyalari to'liq foydalangan holda qilatgan bo'lsak, u samara beradi. Mana shu nuqtai nazardan yangicha yondashuvlarni yig'ilishda prezidentimiz yo'nalishdan belgilab berdilar. Mana shu yangicha yondashuvlar muhokama qilindi. Ijro intizomi samaradorligini oshirilishida 4 bosqichda asoslangan bir ijro intizomi haqida gap ketgan edi. Ularning mohiyatiga soddaroq tilda tushuntirib yondashib o'tsangiz, marhamat. Bu shu 4 bosqich bu tizimni yaratib beradi. Birinchi bosqichi bu albatta hujjatni yaratish jarayonida, ya'ni loyiha jarayonida u nafaqat bu shu hujjatga shu normalarni yozish yoki topshiriqlarni belgilash hujjat loyihasida. Bunda biz mana shu topshiriq qanday ijro bo'ladi, ijro tizimini oldindan modellashtirish nuqtai nazaridan ko'z oldimizga keltirib ko'rishimiz kerak. Ya'ni bu hujjatni kim ijro qiladi? Buni salohiyati, malakasi yetarlimi? Bu hujjatni yoki shu topshiriqni ijro qilish uchun tegishli resurslar yetarlimi? Har bir insonga yetib borish uchun bu tuman shahar darajasidagi ijro eng muhim bo'g'in hisoblanadi. Albatta. Biz hozirgi kunda mana shu o'rta va quyi bo'g'inga ko'p e'tibor bermaganimiz uchun mana hujjatlarimiz to'liq holda shu ijroga yetib bormayotganligi uchun prezidentimiz ko'p e'tirozlar bildiryaptilar. Ilg'or xorijiy davlatlarda mana shu jarayonga alohida e'tibor beriladi. Ya'ni bajarmaslik holatlarni oldindan bilish eng muhim bosqich, bu shu birinchi bosqich hisoblanadi. Prezidentimiz mana shunga alohida e'tibor beryaptilarki, hujjat hujjat uchun emas, hujjat ijro qilinishi kerak, bu samara berish kerak. Ikkinchi bosqich Adliya vazirligini bevosita ishtiroki bilan tashkil bo'ladigan bosqich hisoblanadi. Ya'ni mana shu qabul qilingan hujjat ijrosini tashkil etish, ya'ni Adliya vazirligini viloyat darajasidagi bo'g'inlari, boshqarmalari, tuman darajasidagi bo'limlar tomonidan mana shu jarayonga yondashish hisoblanadi. Ya'ni o'sha hokimliklar tomonidan ijroni tashkil qilishga amaliy ko'mak beradigan, uslubiy ko'mak beradigan, bevosita ishtirok etadigan organ hisoblanadi va shu bilan birgalikda mana shu qabul qilingan hujjatlarni aholiga tushunarli holda yetkazib berishga, mazmun mohiyatini yetkazib berishda alohida e'tibor qaratiladi va mahallabay prinsipi asosida bu narsalar amalga oshiriladi. Keyingi bosqichimiz bo'lsa bu baholash tizimi. Mana bu topshiriqlarni ijrosini parlament
nazorati doirasida ko'rib chiqishi, mahalliy kengashlar tomonidan muhokama qilinishi, Vazirlar Mahkamasi raisiyatida muhokama qilinishi, eng muhim bo'g'in bu prezidentimiz alohida ta'kidlab o'tdilar, jamoatchilik nazorati juda muhim hisoblanadi. Bundan tashqari albatta aholi bilan bevosita ishlash, ya'ni aholi amalda his etishini bilish uchun maxsus mobil ilovalar yaratilib, kelishgan shikoyatlar joyiga chiqib o'rganilib, tahlil qilinib, ijrosini ta'minlash bo'yicha alohida choralar ko'rish mexanizmi yaratiladi. Bu 4-chi bosqich bo'lsa, topshirilgan bevosita ijrosini nazorat qilish tizimi. Agar biz 3-chi bosqichda buni hammasini ta'minlab qo'ysak, bu 4-chi bosqichga hojat ham qolmasligi mumkin. Lekin albatta joyiga chiqib aniq bir nazorat tartibida, tekshirish tartibida o'rganish mana shu 4-chi bosqichda amalga oshiriladi. Har bir rahbar farmon va qarorlarning mag'zini chaqmasa, mas'uliyatni his qilmasa, baribir ijro intizomida samaradorlik sezilmaydi. Yangicha tizimda bu masalalarni hal qilish bo'yicha qanday tartiblar amalga oshirilishi ko'zda tutilgan? Birinchi asosiy masala kim bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi darajadagi rahbar bo'ladimi, oddiy xodim bo'ladimi, doimiy ravishda o'qitib borish. Mana shu o'qitish tizimi ham joriy qilinyapti, ya'ni quyi tizimdagi rahbarlarda ijro ko'nikmalarini shakllantirish, ijro qilish mexanizmlarini ularga ochib berish, mana shu o'qitish doimiy ravishda, ya'ni shu kadrlar bilan ishlash tizimiga aylanadi bizda. Va albatta bu yerda alohida yana vazifa qo'yganlar, hurmatli prezidentimiz, bu adliya vazirini hamma o'rinbosarlari davlat boshqaruv organlariga va hududlarga nomma-nom biriktiriladi. Yig'ilishda juda mas'uliyatli vazifa va funksiyalar belgilab berildi. Buning uchun adliya vazirligining resurslari ham, malakasi ham, imkoniyatlari ham yetarli. O'ylaymizki, mana shu samarali ijro tizimini to'liq ta'minlanishiga bor kuch va imkoniyatlari safarbar qilinadi. Yangi tizimga asoslangan bu kabi chora-tadbirlar prezident hujjatlari ijrosining samaradorligini ta'minlashga xizmat qiladi. Samarali ijro tizimini tashkil etishda huquqiy savodxonlik masalasi muhim o'rin tutadi. Bu borada Adliya vazirligining hududiy bo'limlar rahbarlari va xodimlaridan alohida faollik ko'rsatish talab etiladi. Endilikda muhtaram prezidentimiz bu masalada yangi tizimni taklif etdilar. Ya'ni bunga asosan qabul qilingan qonun hujjatlari barcha darajadagi davlat organlari va tashkilotlariga yetkazib beriladi. Ularga uning mazmun-mohiyati tushuntiriladi. Qaysidir qonun hujjatini yoki bo'lmasa qaysidir qonun hujjatini ayrim normalarini qo'llashda davlat organlari va tashkilotlarida qiyinchilik yuzaga keladigan bo'lsa, adliya organlari aynan ushbu qonun hujjatini amaliyotda qo'llash bo'yicha o'zining amaliy yordamini, ko'magini beradigan bo'ldi. Ya'ni bu bilan aytishimiz mumkin, qonun hujjatlarini ijrosini tashkil etishda adliya organlari bir yo'naltiruvchi vazifani bajaradigan bo'ladi. Farmon va qarorlarni o'z vaqtida bajarish qanchalik muhim bo'lsa, natijadorlikka erishish shunchalik ahamiyatli. Masalan, 2020 yil 1 mayda yerosti suvi zaxirasi bor joylarda davlat hisobidan quduq qazilib, aholiga imtiyozli shartlarda berish bo'yicha qabul qilingan qaror qanchadan qancha ehtiyojmand oilalarga qut baraka olib kirdi. Ushbu maqsadlar uchun inqirozga qarshi jamg'armadan ajratilgan 300 milliard so'm hisobiga 95 ming gektar yer foydalanishga kiritildi. 70 mingga yaqin ish o'rni yaratildi. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan qabul qilingan har bir ta qaror va farmon ijrosining natijasi bu xalqning manfaati turibdi. Bizning Payariq tumanida ham qabul qilingan qaror va farmonlar ijrosi bu endi faqatgina ijrosi emas, natijadorligiga ham erishdik desak mubolag'a bo'lmaydi. Jumladan birgina misol, eng chekka hududimiz Navoiy massivida qarab 30-40 yildan beri qishloq xo'jaligida foydalanmaydigan yer maydoni mavjud edi. Qaror hamda farmonda berilgan imtiyozlardan foydalanib, o'sha yerda 600 gektar yer maydonida suv quduqlari chiqarib, 1200 oilaga o'sha hududdan tomchilatib sug'orish usulida bog'zor barpo etildi. Bu 2020 yilning o'sha mart oyidan bu ishga kirishgan edik. Mana 2020 yilning o'sha natijasida o'sha 600 gektar yer maydonida 1200 ta oila o'sha mahsulot ekib, mahsulotidan daromad topib, o'zining manfaati uchun foydalandi. Tumanimizga qo'shimcha soliq to'lovchi bo'ldi. Aholi eng katta muammolardan biri bo'lgan bandlik masalasi hal bo'ldi. Ya'ni bu xalqning manfaatiga ko'zlangan o'sha qarorni asl mohiyati edi. Davlatimiz tomonidan bu yaratib berilgan ulkan bir yangilik bo'ldi. Bu yerlarda o'zlashtirilib, suvni chiqarib berishdi, quduqlar qazildi. Biz o'zimiz ham yarim gektar joy olib, kredit asosida ishni olib bordik va 1 yiliga bodring ekdik. Oilamizda bandligimiz ta'minlandi va oilaviy budjetimiz yana ham oshdi.
farmon va qaror talablarini o'z vaqtida sifatli bajarish nafaqat ijro intizomini mustahkamlaydi, balki u yoki bu tizimda yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish uchun turtki beradi. Shu bois yig'ilishda yangi tizimni joriy etish, qarorlar ijrosini nazorat qilishda jamoatchilik ishtiroki va nazoratini kuchaytirish belgilandi. Bu esa davlat va jamiyat o'rtasida ijtimoiy ko'prik vazifasini o'taydigan nodavlat notijorat tashkilotlari zimmasiga ham alohida mas'uliyat yuklaydi. Bu o'sha fuqarolik jamiyatining faol instituti sifatida taraqqiyot strategiyasi markazining platformasida endilikda davlat organlarining mas'ullari kelib turib jamoatchilik oldida prezident tomonidan belgilab berilgan vazifalarning amalga oshirib borishi jarayoni haqida hisobot beradi va bu jamoatchilik muhokamasiga albatta sabab bo'ladi. Mana shu jamoatchilik eshituvlarida, jamoatchilik muhokamalarida albatta ommaviy axborot vositalarining ishtirokini ta'minlashga biz alohida e'tibor beramiz. Chunki har bir davlat organining mas'uli, rahbari qay darajada davlat rahbari tomonidan belgilab berilgan vazifalarni bajarayotganligini xalqimiz ham bilishini biz ham xohlaymiz. Shu bois ham Taraqqiyot strategiyasi markazi tomonidan bundan keyingi mana shunaqangi eshituvlarda albatta muhokamalarda ham jamoatchilik eshitadi va bularni biz tele radio kanallarida faol yoritib borishga rejalashtirganmiz. O'zimiz oldimizga vazifa qilib qo'yayapmizki, prezidentni har bir qabul qilayotgan farmon qarorlarini joylarda mahallabay tushuntirib borish mexanizmlarini demak ishlab chiqyapmiz. Bunda o'sha aholiga har bir qabul qilingan farmon hujjatni oson, sodda tilda odamlarga u nima beradi va buni ahamiyati qanday? Agar bu sifatli o'z vaqtida ijro etilsa qanday o'zgarishlarga olib kelishi mumkin? Fuqarolarimiz mana shu qo'yilayotgan vazifalarni demak ijro etilishini o'zlari nazorat qilib olishlari imkoniyatiga ega bo'ladilar. Shundagina biz o'sha jamoatchilik nazoratini, jamoatchilik eshituvlarini ham yangi sifat darajasiga olib chiqqan bo'lardik. Shunda har bir qabul qilingan hujjat o'zini ijrosini topadi va sifatli darajada ijrosi ta'minlanadi. Keyingi paytlarda har kuni yangi farmon va qaror imzolanishini o'zgacha quvonch va yangi imkoniyat sifatida kutishga odatlanib qoldik. Xalq foydasini ko'zlab qabul qilinayotgan bunday huquqiy hujjatlar samarasini hayotda ko'rish, amalda his qilib yashash esa yanada zavqli. Mamlakatimizda ijro samaradorligini ta'minlash bo'yicha amaliyotga joriy etiladigan yangi tizim aynan shu maqsadga xizmat qilishi shubhasiz.